Hammaga salom. Keling bugun sizlar bilan qo'rquv to'g'risida gapiramiz. Qo'rquv bu o'zi nima? Buni negizi nimadan, qayerdan kelib chiqqan? Va bu qo'rquvni nima qilsak bo'ladi? Agar istagan qo'rquvni olib, buni to'p kuzatib negizigacha oladigan bo'lsangiz, bu qo'rquv faqat shu tirik qolish qo'rquviga olib keladi. Lekin tirik qolish ham ikkita qismdan iborat. Birinchisi bu tirik qolish, men o'zim tirik qolishim kerak. İkincisi bu ben özümü bollarım yani nasıl kaldırış için tirik kalışım. Demek ben genim buna yok hak edişkiri. Şimdi birincisi bize yaxşı çünemizi. Demek biz hani özümüzden şu fizik cihetten biz hani tirik kalışımıza gel. Eğer neme dur haf belediğim bu ise hani şundan korkamız bunu hemen tutucu yaxşı bilemiz. Lekin bunu bu yaxşı örgütme gel. Bu da bize de bitti zor nasıl iş geçişedi. Ben bitti ego dedi. Ego bu bize nasıl orkali trik kalışımızı rivojlanış geçiş. Çünkü tamillo uçu mekanizm. Bunu işleş neticesi de bir kızıl kızıl narsalik yapıp çıkarmız de. Kanak kılıp bunge bağlanıyor. Karim. Adam, adam zat. Bu sosyal hayvan de. Şu başlıkta şu sosyal hayvan bu rivojlanıp kelgan. Yani bize alohida bitti adam yolg'izligida o'zi tirik qolmagan. Shuncha uning ichida qo'rquv borki, men shu agar shu jamoadan men haydab chiqariladigan bo'lsa, men o'zim yolg'iz qolib ketadigan bo'lsam, men tirik qolmayman, o'lib ketaman degan. Va ikkinchisi bu agar meni shu jamoadan haydab chiqariladigan bo'lsa, men nasl qoldira olmayman degan. Ego shunga yo'naltirilganki, mana shu jamoani ichida, demak, mana tirik qolish qobiliyatimni ko'tarishga. Demak, qanchalik agar menga e'tibor katta bo'ladigan bo'lsa, demak, shunchalik men o'zimni haligi sposobnostni vyjivaniya balandroq bo'lishi mumkin. Qanchalik mani, masalan, pulim ko'p bo'ladigan bo'lsa, yoki mani amalim katta bo'ladigan bo'lsa, demak, shunchalik o'sha tirik qolish imkoniyatim balandroq. Ana o'shandan kelib chiqadi hammasi, shu men edi nimadandir uyalib qolishim kerak emas. Men har doim o'sha yuzimni saqlab qolishim kerak. Mana bergan va'damni ustidan chiqishim kerak. Nimaga? Chunki agar men bergan va'damni ustidan chiqmaydigan bo'lsam, unda men hamma uchun yomonman. Yomon bo'lganimdan keyin mana bu yerdan haydab chiqarishadi, haydab chiqargandan keyin men bu yerda o'laman. Bo'ldi. Men albatta yaxshi inson bo'lishim kerak. Demak, yaxshi deganda qanaqa? Boshqalar uchun yaxshi bo'lishim kerak. Boshqalarni albatta men ko'nglini olishim kerak, hamma uchun zo'r bo'lishim kerak, hamma meni yaxshi ko'rish kerak. Mana bu hamma qo'rquvlar mana bu yoqqa kelib taqaladigan narsa. Mana hattoki sevgi. O'ylaymizki, agar men seni yaxshi ko'rsam, sen ham meni yaxshi ko'rishing kerak. Agar sen meni yaxshi ko'rmasang, meni sevmasang, men ham seni sevmayman. Sen faqat men bilan bo'lishing kerak. Agar men bilan bo'lmaydigan bo'lsang, agar sen yo boshqalarga qaraydigan bo'lsang, bo'ldi, bu tamom hayot shunda tamom. Nimaga? Shu qo'rquvga keladi. Bu nima degani? Agar meni yaxshi ko'rmasa bu ayol, demak, meni hech kim yaxshi ko'rmaydi. Agar meni hech kim yaxshi ko'rmaydigan bo'lsa, demak, nima bo'ladi? Men nasl qoldira olmayman. Nasl qoldirmaydigan bo'lsam, bo'ldi. Meni men bu ikkinchi uruvindagi tirik qolishim, yashashim tamom. Bo'ldi. Unda вообще hayotim ham qizig'i yo'q. Unda yashashim ham keragi yo'q. Ana bu mexanizm shunaqa ishlaydi. Ama holanki sevgi o'zi sizni sevishadimi yo'qmi bunga bog'liq bo'lish kerak emas. Chunki agar siz haqiqiy kimdir sevadigan bo'lsangiz, bu odam sizdan bo'ladimi, bo'lmaydimi, sizni yaxshi ko'radimi, yo'qmi, sizni yomon ko'radimi, bunga bo'lgan munosabat o'zgarish kerak emas. Agar o'zgaradigan bo'lsa, bu demak sevgi emas. Endi bu bilan nima qilsa bo'ladi deb savol berishingiz mumkin. Afsuski bu qo'rquvlarni yengish imkoniyati yo'q, chunki bular hali bizning instinktimizda zalojen narsada juda chuqur yotirgan. Buni faqat anglash mumkin. Demak, shu qo'rquv ichingizdan qitindir chiqib keldi, shu moment shunda to'xta, qani ichingizga o'zingizga mundoq kirib, hozir men nima his qilyapman va nima sababdan shuni shunaqa narsa his qilyapman. Uni agar mundoq kuzatib keladigan bo'lsangiz, shu ikkita narsadan bittasiga kelib taqalasizlar. Ana kiyimga taqalgandan keyin o'zingizga savol berasizlar. A bu o'zi haqiqatmi? Shu narsa rostmi o'zi yo'qmi? Shunaqa savol berganingizdan keyin ko'pincha bu yolg'on bo'lib keladi. Ana yolg'onmi bo'ldi keyin olib tashlaysizlar-da.
Endi yo'g'iga keyin tinchgina hayot ko'chiribsiz. O'zi qo'rquv mavzusi juda katta mavzu. Bu to'g'risida kunla davomida gaplashsak bo'ladi. Hani sizlar nima deb o'ylaysizlar? Qanaqa o'zingizlarda shuna qo'rquvlar topgansizlar? Shu to'g'risida yozinglar. Hani yana muhokama qilamiz. Ko'rishguncha.